إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله تعالى'nın güzel isimlerinden At-Tayyib Alloh subhanahu va taoloning At-Toyyib ismi Qur'onda zikr qilinmagan. Bu ismi sunnati nabaviyada zikr qilingan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Innalloha toyyibun la yaqbalu illa toyyiba." Alloh taolo pokiza zot va faqatgina pokiza narsani qabul qiladi. Demak, Alloh At-Toyyib, pokiza bo'lgan zot ekan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Innalloha toyyibun yuhibbu Tayyiba. Alloh pokiza zot, pokizalikni yaxshi ko'radi. Nadifun yuhibbun nadofata. Tozadir, tozaligini yaxshi ko'radi. Karimun yuhibbul karama. Alloh azza va jalla karim, oliy janob zot. Oliy janobligini yaxshi ko'radi. Javvadun yuhibbul juda. Alloh azza va jalla saxovatli zot, saxovatni yaxshi ko'radi. Mana Alloh taolo pokiza zot ekan. Mo'min odam Alloh taolaning mana shu go'zal ismlaridan o'ziga ulush nasib olish kerak. Masalan, Alloh al-Karim, sahiy zot. Mo'min odam sahiylikdan o'ziga ulush olish kerak. Alloh taolo rahim bo'lgan, mehribon bo'lgan zot. Mo'min odam shu ismdan o'ziga ulush olish kerak. Unda rahim sifati bo'lishligi kerak. Mana endi Alloh taolo pokiza zot ekan, mo'min odam Allohning mana shu go'zal ismidan ham o'ziga ulush olishi kerak. U pokiza bo'lishligi kerak. Alloh komil zot, pok zot. Agar mo'min pok bo'lmaydigan bo'lsa, Alloh bu bandaga nazar solmaydi. Sen birodar namoz o'qiysan, ruku qilasan, sajda qilasan, boshqa amallarni qilasan. Agar senda pokizalik bo'lmaydigan bo'lsa, bu amallaring qabul bo'lmaydi. Chunki innalloha toyyibun la yaqbalu illa toyyiba. Alloh pok zot, faqatgina pok narsani qabul qiladi. Agar sen pok bo'lmasang, mana shu ibodatlardan oladigan huzur senga berilmaydi. Shu ibodat orqasidan senga keladigan xayriyatlar berilmaydi. Seni pokiza bo'lishing shart. Allohga yaqin bo'lishing uchun pok bo'lishimiz kerak. Endi odamlarga yaqin bo'lishing uchun bu narsa juda ham shart emas. Mansabdorga, xo'jayinga yoki falonchiga yaqin bo'lishning yo'li oson. Oldida moqta berasiz, yo'g'ida moqta berasiz, atini yozib qog'ozga ko'tarib yuborasiz, suratini ko'tarib yuborasiz, haligi odamni nazariga tushasiz. Qalbingiz tamomiy buni teskarisi bo'lib turgan bo'lsa ham, unga yaqin bo'laverasiz. Chunki zohiriy amallari, zohiriy qilayotgan amallaringiz unga sizni yaqin qilyapti, lekin qalbingiz boshqa. Ammo Alloh taolo bilan bo'ladigan muomalada bunaqa yo'l ketmaydi. Sizi zohiringiz qanaqa bo'lsa, botiningiz ham shunaqa bo'lish kerak. Pok bo'lishingiz kerak. Taqvoli bo'lishingiz kerak. Odam Allohning buyurgan farzlarini bajaradi, ibodatlarni qiladi, lekin Allohga yaqinligini his qilmayaptimi? Demak, qalbini teshirsin. Qalbini teshirsin. Ehtimol bu odamda qalbida habislik, yolg'onchilik, makr, nifoq bordir. Agar bunaqa sifatlar ichida bo'ladigan bo'lsa, bu banda hech qachon Allohga yaqin bo'la olmaydi. Chunki Alloh pokiza zot, faqatgina nimani qabul qiladi? Pokiza narsani. Jasading pokiza bo'lish kerak. Kiyiming pokiza bo'lish kerak. So'zing pokiza bo'lish kerak. Qalbing pokiza bo'lish kerak. Ungacha agar bu poklik bo'lmasa, seni namozing faqat yotib turishlik bo'lib qoladi. O'shuning uchun ko'pchiligimizni o'qiyotgan namozimizga e'tibor bersak, nechinchi rakatda turganimiz ham esimizdan chiqib qoladi. Ko'zimizda yosh kelmaydi. Namozda turganimizda ko'zimizga yosh kelmaydi. Namozni o'qishdan avvalgi holat bilan namozni o'qib bo'lgandan keyingi holatimiz bir xil. Bu yaxshilikni belgisi emas, birodarlar. Ma'qulmi? Faqatgina pokiza, taqvodor, mustaqim, multazim bo'lsanggina Alloh taolo sendan qabul qiladi va seni o'ziga yaqin qiladi. Shuning uchun anbiyolarga ergashgan odamlar bilan mansabdorlarga, puldorlarga ergashgan odamlarning o'rtasida farq bor.
Anbiyolar yerleşkenlerinin kalbi pak boladı. Tili bilen dili bir boladı. Ama mansabdarlar ya kuvvet ya ki pul egeleri yerleşkenler de bunarsa bu miydi? Neme yerleşedi onlar gidese, onlardan bir nasıl payda buluşu için. Peygamber yerleşkenler adamlar bilen, mansabdarlar yerleşkenlerini orası da albette ne var? Fark var. Peygamberler yerleşken insanlarını sözleri hem, kalpleri hem, cesetleri hem pak buladı. Ama mansabdarlar yerleşkenlerini balantfara sözleri buladı, maddahlileri buladı. Lekin hakikatte kalbi de bunarsa bu miydi? Allah Ta'ala mehriban zat. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman degani bu dünyada hamma odamlarga bir xil rahim shafqat ko'rsatadi. Musulmonga ham, kofirga ham. Ar-Rahim degani oxiratda faqat mu'minlarga rahmat qiladi. Faqat mu'minlarga rahim ko'rsatadi. Endi modomiki dunyoda insonlar yashar ekan, Allohning ne'matlaridan hammasi bir xil foydalanaveradi. Xuddi ota o'zini farzandlarini bir xil qornini boqqandaqa. Hammasini bir xil yegizib, bir xil kiydiraveradi, lekin bitta ikkitasini ko'proq yaxshi ko'radi. Qalbiga yaqinroq bo'ladi. Xuddi shunga o'xshagandek, fosiq bo'lsa ham, kofir bo'lsa ham Alloh rizqini beraveradi, lekin pokiza bandalarini yana o'ziga nima qiladi? Yaqin qiladi. Innalloha toyyibun la yaqbala illa toyyiba. Alloh pokiza zot. Faqatgina pokiza narsani qabul qiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Imom Ahmaddan bu hadis. Bir kuni yotadigan o'rinlarda bir dona xurmoni topdilar-da, haligani yeb qo'ydilar. Imom Ahmaddan. O'sha kecha payg'ambarimiz uxlamadilar. Ayollaridan biri, "Ya Rasululloh, kechasi tuni bilan uxlamadingiz-a?" dedi. Shunda Rasululloh aytdilar, "Ostimdan bir dona xurmoni topib olib yegan edim. Uyimizda sadaqaning xurmosi ham bor edi. Ana shu men yegan xurmo sadaqaning xurmosidan emasmikan?" deb qo'rqdim dedilar. Rasululloh sadaqa yeyishlari mumkin emas. Tushunyapsizmi? Rasululloh o'zini pulga olgan xurmosi bo'lishi ham mumkin. Lekin sadaqa xurmosi bo'lib qolishi ham mumkin degan xavotir payg'ambarimizni kechasi bilan uyqusini keltirmadi. Tushunyapsizlarmi? Chunki payg'ambarimizni hamma yo'g'i pok. Shuning uchun pok bo'lsang birodar, Alloh tomonidan senga tavfiq beriladi. Nusrat beriladi. Qo'llov beriladi. Sakinat beriladi. Rozilik beriladi. Saodatli bo'lasan. Birodar, dunyoda saodat topishni xohlasang, pokiza bo'l. Pok bo'lsang, senga nimalar berilishini bilib ol. Bu biz aytayotgan ikki dunyoning saodati pok insonlarga beriladi. Siz bilan biz birodarlar payg'ambar emasmiz, nabiy emasmiz. Alloh taolo payg'ambarlarga, anbiyolarga nimani buyurgan bo'lsa, bizga ham shuni buyurgan. Ha, biz payg'ambar, nabiy emasmiz biz. Innalloha toyyibun la yaqbala illa toyyiban va innalloha amaral mu'minina bima amara bihil mursalin. Payg'ambarimiz hadisda aytibdilar, Alloh pok, faqat pokiza narsani qabul qiladi va payg'ambarlarga nimani buyurgan bo'lsa, mu'minlarga ham shuni buyurdi. Tushunalingmi? Jarrohni tasavvur qiling. Operatsiya stolida bir kasal yotibdi. Qonini yorib, ichak chavolini kesib, xullas davolayapti. Yonida hamshirasi turadi. Ikkalasini ishi ikki xil. Hamshiraning ishi o'sha latani olib berib turish, tamponini olib berib, paxtasini olib berib turish, peshanasidagi xirurgda terni artib turishlik, buyog'iga kesilgan joyda qon ochsa, oqsa artib turishlik, ikkalasini ishi ikki xil, lekin bitta narsani maqsad qilishyapti. Shu bemorni tuzatishlik. Payg'ambarga buyurgan narsani sizga buyurayotgan paytda bitta narsa maqsad qilinyapti. Pokiza bo'lishlik, Alloh taoloni roziligiga erishlik. Yo'l ikki xil. Payg'ambarlar payg'ambarda ham mehnat qilsa, biz oddiy odamda ham mehnat qilamiz. Lekin maqsad nima? Maqsad bitta. Va innalloha amara al-mu'minina bima amara bihil mursalin. Payg'ambarlarga Alloh nimani buyurgan bo'lsa, mu'minlarga ham shuni buyurdi. Insonda nafsi bir narsani xohlaydi, lekin iymoni u narsadan man qiladi. Shunda inson bitta tomonni tanlash kerak. Yo nafsini aytganini qiladi, yo iymon aytganini qiladi. Agar sizga o'zingiz shahvatingiz, nafsingiz xohishi Allohning buyrug'idan ustun bo'layotgan bo'lsa,
Allohga hech qachon yaqin bo'la olmaysiz siz. Siz o'ylanyapsizmi hali? Alloh harom qilgan ishni qilaymi, qilmaymi deb. Alloh buyurib qil degan ishni qilaymi, qilmaymi deb o'ylanyapsizmi? Siz uchun tavfiq eshigi yopiq. Siz uchun tavfiq eshigi yopiq. Mu'min odamda ixtiyor qolmaydi. Harom deyildimi, tamam. Farz deyildimi, tamam. U o'ylanib o'tirmaydi. Alloh taolo aytadi: "Ey Muhammad rasululloh, ayting Tavba surasida, agar ota-onalar, bolalaringlar, aka-ukalar, juftlaringlar, qarindosh-urug'inglar, kasb qilib topgan mol-u dunyoinglar, kasod bo'lib qolishdan qo'rqayotgan tijoratlaringlar, yaxshi ko'rgan uy-joylaringlar, payg'ambardan va Allohdan hamda jihod qilishdan suyukliroq bo'lsa, unda Alloh taoloning buyrug'ini kutaveringlar. Alloh itoatsiz qavmni hidoyat qilmas." Sizda ikkilanish bo'lish kerak emas. Ramazon kelibdi. Tutsammi, tutmasammi, bilay. Ha? Shunaqa bo'ladimi mu'minda? Yo'q, bu odamda mu'minda unaqa bo'lmaydi. Agar Allohning naq buyrug'i turganda, naq qaytarig'i turganda ikkilanayotgan bo'lsangiz, sizni qalbingizda ancha muammo bor ekan. Agar qalbing pok bo'lmasa banda, ibodatning huzurini totmaysan. Pulingiz bor, sadaqa qilishingiz mumkin. Hajga umraga borishingiz mumkin. Roza tutishingiz mumkin, namoz o'qishingiz mumkin. Lekin payg'ambarimiz aytayotgan poklik qalbingizda bo'lmasa, bu ibodatlardan topiladigan huzur sizga berilmaydi. Odamlarning molini nohaq yeyotgan bo'lsa, g'iybatda hunar qo'ygan bo'lsa, odamlarning or-nomusiga tajovuz qilayotgan bo'lsa, Alloh taoloni norozi qiladigan so'zlarni gapirayotgan bo'lsa, bu inson pok deyilmaydi. Shuning uchun bunaqa odamlar ibodatdan huzur topa olmaydi. Muhim savol. Allohga yaqin bo'lmoqchimisan? Allohni nazariga tushmoqchimisan? Tavfiq berishini Alloh xohlaysanmi? Alloh seni qo'llashini istaysanmi? Alloh madad berishini istaysanmi? Saodatli hayot kechirmoqchimisan? Alloh uchun qadrli bo'lmoqchimisan? Pokiza bo'l. Allohning muhabbatini xohlasang, pokiza bo'l. Roziligini xohlasang, pokiza bo'l. Qalbingda Allohning nuri bo'lishini xohlasang, pokiza bo'l. Namozingda huzur, halovat, xushuni topishni xohlasang, pokiza bo'l. Ro'zang, duoingda pokiza bo'l. Yeyotgan luqmangda pokiza bo'l. Tiling ham, jasading ham, qalbing ham pokiza bo'lsin. Ya Rasululloh, dedi Sa'd ibn Abi Waqqos roziyallohu anhu, duo qiling, men duolari ijobat bandalardan bo'lay. Agar Rasululloh qo'lini ko'tarib, amin, parvardigor, Sa'dning duolarini ijobat qil desalar, tamom, ijobat bo'ladi. Va faqatgina Sa'd ibn Abi Waqqosni ustida haq bo'ladi bu narsa. Ammo Rasululloh aytilar, ya Sa'd, atib mat'amaka takunu mustajabat da'va. Ey Sa'd, luqmangizni pok qiling. Yeyotgan ovqatingizni pok qiling, duosi mustajob kishilardan bo'lasiz, dedilar Rasululloh. Mana endi bu hammamiz imkoniyatimizda. Agar yeyotgan luqmamiz pok bo'lsa, jasadlarimiz pok bo'lsa, qalblarimiz pok bo'lsa, so'zlarimiz pok bo'lsa, duosi mustajob bandalardan bo'lamiz. Shuning uchun ko'p duolarimiz ijobat bo'lmayotganligini sababini o'zimizni pokligimizdan tekshiraylik. Demak, Alloh taoloning yo'li kundek ravshan, har bir mu'min uchun bu yo'l ochiq. Mana shu yo'l pokiza bo'lishlik, insonni saodatli bo'lishga olib boradi. Astag'fir billah. Faman kana yarju liqa robbihi faly'amal amalan soliha. Kim Parvardigoriga ro'bora bo'lishdan umidvor bo'lsa, u holda yaxshi amalni qilsin. Wala yushrik bi ibadati robbihi ahada. Robbisiga qilayotgan ibodatda hech kimni sherik qilmasin. Birodarlar, aniq iymonimiz komil bo'lsin. Qalbida mustahkam iymoni bor odam hargiz mahzun bo'lmaydi. Chunki bu mu'minni duo degan quroli bor. Va qala robbukum ud'uni astajib lakum. Duo qilinglar, duoingizni ijobat qilaman degan. Ana shu quroli bilan birodarlar mu'min hammadan kuchli bo'ladi. Agar Allohni tanigan bo'lsang, sen har qanaqa muammodan kattasan. Agar Allohni tanimagan bo'lsang,
har qanaqa muammodan sen kichkinasan. Eng kichkina mushkulatdan ham kichkina bo'lasan. Alloh taolay aytibdi. Ibn Adam, utlubni tajidni. Odam bolasi, meni qidir, meni izla, meni topasan. Fa iza wajadtani wajadta kulla shay. Agar meni topgan bo'lsang, hamma narsani topding. Agar meni yo'qotgan bo'lsang, topmagan bo'lsang, hech narsani topmading. Shuning uchun aytamizki, Parvardigor, seni topgan banda nimani yo'qotibdi? Parvardigor, seni tanigan banda nimani yo'qotibdi? Parvardigor, seni topmagan banda nimaga ega bo'libdi? Innalloha toyibun la yaqbalu illa toyiba. Mana shu hadis bizga shior bo'lish kerak. Alloh pokiza zot, faqat nimani qabul qiladi? Pokiza narsani qabul qiladi. Pokiza narsani. Tijoratingda, safaringda, hazaringda, muomalangda, yeyish ichishingda, yurish turishingda pokiza bo'l, inshaalloh Alloh yaxshi ko'rgan bandalardan bo'lasan. Mo'min banda pokiza bo'ladi. Unda ikkiyuzlamachilik bo'lmaydi. Eng ulug' sifatlardan bittasi mana shu. U har doim bir xil. Odamlarda ichida turganda ham bir xil, uyda turganda ham bir xil. Odamlar ichiga chiqqanda mashalloh, illa billoh deydi, lekin yolg'iz qolganda tinmasdan og'zidan fahsh tushmaydi. Mo'min odam unaqa bo'lmaydi. Mo'min odam doim bir xil bo'ladi. Uyida qilayotgan qilig'ini ko'chada ham qilaveradi, uyalmaydi. Endi ko'chada qilgan qilig'ini uyda ham qilaveradi, uyalmaydi. Odamlar bor, soqolni qo'ygan, 5 mal mashqga yuguradi. Qo'lidan tasbih tushmaydi. Ko'rsang, taqvoni o'zi. Lekin eshitsang, uydagilar bilan qilayotgan muomalasi, uydagilar bilan uydagilarga gapirayotgan gaplari, og'zidan chiqayotgan so'zlarini eshitib turib, ilon post tashavoradi deydi. Mana shu odam shunaqami desang, shu odam shunaqa deydi. Demak, bu 200 lamachida bu. Bu pokiza emas bu insonning qalbi. Mo'min odamda bunaqa 200 lamachilik bo'lmaydi. Ko'chada ham bir xil, uyda ham bir xil. Xo'p. Bunaqa 200 lamachilar haqida, bunaqa munofiqlar haqida Alloh nima degan? Astagfirullah. Va iza laqul ladina amanu qalu amanna. Bunaqa 200 lamachi munofiqlar mo'minlarga ro'bora kelganda biz ham iymon keltirdik deyshadi. Va iza xalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. O'zlariga o'xshagan shaytonlarga ro'bora kelsa, kofirlarga, biz sizlar bilan birgamiz, biz ana mo'minlarni masxara qilyapmiz deydi. 200 lamachilik. Domlalardan kelib, palonchi odam qanaqa odam deb so'rasanglar, domlalar albatta yaxshi odam deydi. Chunki nariga odamlar faqatgina oppoq yumshoq joyini ko'rsatadi domlalarga. To'g'rimi? Shirin suxan, tabassumli, assalomu alaykum, bo'ldi qilib qo'yamiz domla deydi. Domla faqat yaxshi tomonini biladida. Shuncha o'zimizni tekshiraylik. O'sha xo'jayinga, domlaga, ministrga, yana kimga qilayotgan chiroyli muomalangiz o'zingizdan quyiroq bo'lgan odamga ham qilyapsizmi? Demak, pokiza odam ekansiz. Mo'min banda bir xil bo'ladi, ikkiyuzlamachi bo'lmaydi. Zohiri botinidek, botini esa zohirida, chunki u Alloh taoloning At-Toyyib ismidan o'ziga ulush olgan, pokiza. Alloh taolo pokiza zot. At-Toyyib, pokiza so'zining ma'nosi. Toba yatibu tiban fe'lidan olinadi. Toyyib degani nima degani? Na qadar yaxshi, na qadar yoqimli, na qadar xushbo'y, na qadar go'zal, na qadar toza, na qadar nafis, na qadar shirin, na qadar zo'r. At-Toyyib degani eng afzal narsa degani. Alloh taolo aytadi: "Va yuhillullohumut toyyibat." Ana shu payg'ambar ularga pokiza narsalarni halol qilib beradi. Habis narsa va pokiza narsa. Habis narsa, iflos narsa va pokiza narsa. Bular hech qachon teng bo'lmaydi. Masalan, ichimliklar bor. Turli ichimliklar bor. Hammasi halol, pok. Faqatgina mas qiluvchi, insonda aqlini o'g'irlovchi ichimliklar harom. Go'shtda qancha turi bor? Faqatgina muayyan go'sht harom. Endi halol narsa bilan harom narsani taqqoslasangiz, halol juda ham ko'p haromga taqqoslaganda. Qaraylarda, harom narsa cheklangan. Muboh halol narsa juda ham ko'p.
Mana şu halal bilan harom, pok bilan nopok narsa turganda inson pokini yesa qalbi xotirjam bo'ladi, habisini yesa istirob chekadi. Masalan, erkak kishiga ayol kerak. Erkak kishiga ayol kerak. Nikohlab bir ayolni oladi, oilasi bor. Halol yo'l bilan shahvatini qondiradi. Mana endi qalbi xotirjam. Yoki bo'lmasam, shu shahvatini harom yo'l bilan, zino bilan qoldiradi. Zino qilgandan keyin qalbi hech qachon xotirjam bo'lmaydi. Birodarlar, shaytonning do'koni shunaqa do'konki, u yerdan bir narsa oldingizmi? Albatta sizdan o'zini haqqini undiradi. Agar siz zinoga qo'l urgan bo'lsangiz, ahli ayollaringizdan albatta bittasidan zdachisini oladi shayton. Yo ayolingizdan oladi, yo qizingizdan oladi. Yo nevarangizdan oladi. Xotirjam bo'ling. Alloh taolo inson zotiga qanaqa xohish, istek, maylni, shahvatni qo'ygan bo'lsa, shu narsani halol yo'l bilan qondirish yo'lini ham bergan. Mana ayol kishiga bo'lgan rag'bat bor erkakda. Uni halol yo'l bilan qondirishlik nikoh. Ma'qulmi? Va man adallu mimman ittaba hawahu bighayri huda minalloh. Alloh tomonidan hidoyatlanmagan holda o'z havoyi nafsiga ergashgan kimsadan ham yo'ldan ozyoroq kimsa bormi? Qanaqa xohish bo'lsa jasadingizda, qanaqa mayl istak bo'ladigan bo'lsa, uni muboh yo'li bor. Va uni harom yo'li ham bor. Muboh yo'li bilan, halol yo'li bilan qondirsangiz, nafsingiz orom oladi. Agar harom yo'l bilan qondiradigan bo'lsangiz, nafsingiz istirobda bo'ladi. Boy bo'lishni xohlaysizmi? Xohlaysiz, insonning tabiatida boylikka muhabbat bor. Endi halol yo'l bilan bo'lish bor. Uyni yaxshi ko'rasizmi? Chiroyli mashinani yaxshi ko'rasizmi? Halol yo'l bilan qondirish yo'li bor. Endi harom yo'l bilan qondirish ham bor. Masalan, go'sht tasavvur qiling. Masalan, qo'yni yoki molni go'shti. Shu go'sht bilan to'g'ri muomala qilsangiz, go'sht sizga yoqimli taom bo'ladi. Masalan, xaladanaga qo'yib qo'yasiz. Tuzga tuzlab qo'yasiz. Aynib ketmaslikka sababini qilasiz, pishirasiz, shirin taom. Endi go'shtga noto'g'ri muomala qiling. Optoyga tashab qo'ying. Pashalarga qo'yib qo'ying. Nima bo'ladi? Sizni kasal qilib, ehtimol o'lishingizga sabab bo'ladigan narsaga aylanib qoladi. Insonda xohish istaklari ham shunaqa. Muboh halol yo'li bilan qilsangiz, huzur topasiz, aks holda zarar tortasiz. La yastabil khabithu wat tayyibu walau a'jabaka katratul khabith. Mana ko'pchilik qilyapti, hamma qilyapti degan gap bor. Alloh taolo aytadi, garchi nopok narsaning ko'pligi sizni qiziqtirsa ham, nopok narsa pok narsaga barobar bo'lmas. Harom narsalarni ko'pchilik qilayotganligi shu narsani halol qilib qo'ymaydi. Riboga pul olayotganlar ko'payib ketgan bo'lsa, hamma olyapti-yu, deyotgan fikr kallangizga kelgan bo'lsa, hamma qilayotgan bo'lsa bu narsa halol bo'lib qolmaydi. Tushunarlimi? Haromni ko'pchilik qilayotganligi va haromni ko'payib ketganligi uni halol qilib qo'ymaydi. Alloh taolo aytadi. Qistadi billa. Va in tuti aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Yer yuzidagi kimsalarning juda ko'plariga itoat qiladigan bo'lsanglar, sizlarni Alloh yo'lidan nima qiladi? Ozdirib qo'yadi. Qilaversin. O'sha harom ishni ixtiyor qilib qilayotgan qilaversin. Qishloqda hamma qilayotgan bo'lsin, shaharda hamma qilayotgan bo'lsin, sen ko'pchilik bilan bo'lma. Ozchilik bo'lsa ham mu'minlar bilan birga bo'l. Ozchilik bo'lsa ham mustaqim bandalar bilan birga bo'l. Ozchilik bo'lsa ham Allohni chegaralarida to'xtaydigan bandalar bilan bo'l. Garchi nopok narsaning ko'pligi sizni qiziqtirsa ham, nopok narsa pok narsaga barobar bo'lmas. Pokiza, rostgo'y, kamtar ishonchli inson. Rost gapiradi, muomala qilsang omonatdor, o'zini shahvatini jilovlab olgan, harom narsalarga kirmaydi. Mana shunday odamlar bilan birga bo'l. Robbimiz subhanahu va taolo marhamat qilyapti. Astadu billah. Ma kana Allohu liyadharal mu'minina ala ma antum alayh hatta yamizal khabitha minat tayyibi. Alloh mu'minlarni sizlar bo'lgan mana shu holatda tashlab qo'yuvchi emas. Sinamasdan kim haqiqiy mu'min, kim munofiq ajratib olmasdan turib tashlab qo'ymaydi. Hali u Alloh nopokni pokdan ajratadi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والسلام عليكم ورحمة الله